Kolonna, Rim ustunlarini quyish haqidagi savollarga uzil-kesil javob bo'ladi, xudo xolasa. Chunki bularda ko'rib turibsizlar, to'rtburchagi, dumalog'i, tagidagi versachisi, undan tashqari bunaqa do'lana. Nima edi nomi Ramiz? Balyasina aka. Balyasina. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, tuzumsiz, charchaman. Yaxshimi? Qanday? Shu akamizga murojaat qilaverasizlar. Balyasini ham so'ragan ko'p bo'ladi. Mana topdik, mana bunaqa to'rtburchagi bor va yana u yerda xohlasang basseynni qirg'og'iga, zinalari qirg'og'iga yana nimalar qilsa bo'ladi? Yo'q, bu основной besetkalar uchun aka. Besetka. Besetka. Keyin ana u katta zdaniyalarga aka bularni tekst qilib karnizga ham ishlatsa bo'ladi. Tekst karnizga ham ishlatsa bo'ladi. Menimcha basseyn ham quysa bo'lsa kerak. Yo'q, bular basseynga bo'lmaydi akajon. Chiqqan joyga. Yo'q, ha, chiqqan joyga, ha, chetga, kamroq chiqqan joyga qo'ysa bo'ladi, ha. Unaqa joylarga. Xo'p. Xullas, zinali qirg'og'iga ham qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Ham aylana bo'ladi bu, ham tekst to'g'ri joyga bo'ladi aka. Diametri 4 metrlik bo'ladi aka buni. Agar aylanaga olsak. Dum-dumaloq qilib qo'ysa ham bo'ladi. Ha, ha, dum-dumaloq. Sababi hammasini termadik, ulgura olmadik bizlar hozir. Ha, biz rosa tez kelib qo'ydik sababi. Xo'p, endi aka qarang. Bu mana yangisi ekan. Buni endi ko'rishim. Bular akajon eshik tirzalar uchun ramka. Razmeri 2,5 ga 3 bo'ladi. O'zingizni nima eshik tirzangizni razmeriga moslashtirib regirovka qilasiz. Uzun kalta qilsa bo'ladi bularni. Xohlagan razmeringizda qo'ysa bo'ladi. Bular imенно standart eshik tirzalar uchun emas. Uzayadi ham, kalta ham bo'ladi do'stlar. Bunlar juda zo'r ekan. Buni oldin ko'rmagandim. Shaxsan menga yangilik, o'ta bogati turadi. Xohlasa gips quysa ham bo'laveradi. Gips, beton unga farq qilmaydi aka. Bemalol, любойga ham bo'ladi. Tushunarli. Mana do'lanalarga jicha to'xtalib o'tsak. Bular balyasnalar. Balyasnalar lestnitsalar uchun aka. Qo'yiladi. Bunaqa fason, bunaqa fason yana xillardan yana bor, hali terilmagan, ha. Mana bular aka, mana bu tumbalar, bunaqa qoliplarimiz bor-ku, tagiga qo'yish uchun, tumba chiroyli vid bo'lishi uchun tekst. O'rniga. Mana buni o'rniga aka. Buni o'rniga mana shunaqa shaklli fason razmerlar. Ha, u tagi ham bogati tutib turadi. O'shaning hisobiga akajon shunaqa yangiliklar, ya'ni shunaqa fasonlarda. Qoyil. Qarang. Komplegi, narxi, razmeri. Xo'sh, akajon, eng razmeri maydasi 25lik, balandligi 4.8, 4 dan oshiq. 4 dan kaltasi yo'q. 4 metrdan. Ha, 4 metrdan. Narxini $600 qilib beramiz. 25. 25lik diametr, balandligi 4 metrdan ziyodroq, narxi $600. Tushunarli. Hammasi versachisi bor, ha? Hammasida versachi bor aka. Versachisi bo'ladi. Versachi, versachi, konechka, plus mana bunaqa regirovchni 25lik, qolganiga 50 santimetrlikdan ketadi. Также ustiga konechka, versachi, keyin mana tepadagi guli bo'ladi. Shu $600, 4 metr oshiq. Ha, 4 metrdan oshiq. Также bunisi aka 30lik diametr, bu ham 4 dan oshiq $700 qilib beramiz. Xo'sh, 35lik bor aka, $800 qilib beramiz. 35likda. Ha, 35ligi. Keyin 40 ham bormi diametri? Diametri 40ligi ham bor akajon, narxi $1000, uni balandligi 5 metr bo'ladi. Nima deganda u diametri katta narsa bo'ladi, uni hech kim kalta qilib qo'ymaydi. O'shaning uchun hisobiga akajon uni 5 metrlik qilib kelganmiz. 40ligi 5 metr narxi $1000 ekan. Keyin 30 ga 30 kvadratlarimiz bor aka. Bularni ham также $1000 dan qilib beryapmiz aka. Qoyil. 4 metr oshiq. 4 dan hammasi 4 dan oshiq bo'ladi aka. Tushunarli. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi buni kusoklab sotib olgangacha? Kusoklab sotib olganga ham aka zapchast bunaqa materiallarimizdan bor. Endi ko'pchilik hozir so'rayapti, bir partiya mana bu narsa hammaga defitsit. Hech kimda yo'q. Bu narsa zapchastdan bor bizlarda. Qanaqangi zapchast kerak bo'lsa, zapchastlardan ham muammo yo'q. Bu ishni o'zi nomi nima? Qolip Rim kolonnalari deydi. Rimskiy kolonna. Rimskiy kolonna deydi. Xullas, do'stlar, rimskiy kolonnaga ketadigan hamma mayda-chuyda zapchast, aksessuar hamma narsasi bor ekan aslida. Unda hammasi. Bu qopchadagi nima ko'rsatsak? Bular zapchastlar aka. Ana shu tagi mana shularning zapchastlari. Men sizga aytganim, buni agar o'zini qo'yamiz-ku, o'zini. Busiz qo'ysak, bu tekstga ketadi aka. Karnizlarga. Karnizga tekstga ketadi. Agar ichiga bitta-bitta bundan qo'shib chiqsa, bu uje mana bunaqa aylana chiqadi. Aylana chiqadi. Ha. Tushunarli. Bu shunaqa razmerlarimizdan. Endi balyasinani narxini aytaylik. Xo'sh, akajon, balyasinalarimiz bor mana. Hammasi bu hali yana u yoqqa bor, terilmagani turibdi. Mana bularni aka $100 dan qilib beryapmiz. $100 dan. Bu qancha tumba? Buni aka $350 deyapmiz. Qolib olganga bu yana skidkaga yana o'sha 5 ta 5 ta 6 ta qolib olganga bu bonusga beriladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Eldor Aduzdan aka yaxshi skidka qilib beradi. Bonusi bilan bo'ladi aka. Bonusi bilan bo'ladi. Albatta. Bizdan chiqsa. Albatta bonusi bilan. Do'stlar mana. Degan odam o'sha birontasi o'zi xafa bo'lib ketgani yo'q. Ha, rahmat aka, gap yo'q. Ko'rib turganlaringdek, nimasi kerak bo'lsa bor, ekranda raqam bo'ladi, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Sog' bo'linglar. Xullas akalar, tagi Yevropa aka. Hozir bitta skladga keldik, yana boshqa joyda ham skladimizda yetarlicha bor deyishyapti. Qo'rqmay zakaz beraverasizlar. 10 ta, 20 ta, 30 komplekt bemalol.